Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Bugun 23 iyun 2026 yil. Technology Star korxonasidan yana bir VMR XN90L avtomat коробка ekskavatorimiz Buxoroga Tolibjon akamizga sotildi. Akamizning ishlariga omad. Aka, xaridingiz bilan tabriklayman. Rahmat. Anchadan beri niyat qilib yurgan edik, shuni olishni o'ylab yurgan edik. Mana shu kun nasib qildi. Hammaga nasib qilsin. BMR shu o'ylab ko'psini ko'rdik. O'ylab ko'rdik, qaysi yaxshimi, yomonmi. Shunisiga to'xtalindi. To'xtaldik. Aka, Man barakasini xursandman shu bersin. texnikani olganimdan. Barakasini Hammaga bersin. nasib qilsin. Ishinglarga rivoj, aka. Charchamanglar. Yoqqa buray, yoqqa buray. Rulni sal buyoqqa buring. Buring, haydang. Haydang, haydang. Yo'q, to'g'rilamang. Buring, buring, ha, haydang. Haydayvering, haydayvering.